Bugun o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan vatandoshlarimiz orasida Muyassarxon onajonimiz ham bor ekanlar. Ushbu kun munosabati bilan onajonimizni tabriklab, turmush o'rtog'i Tohirjon aka, farzandlari o'g'illari Mironshoh, Muslimbek va alohida qizlari Marjonaxon tabriklayaptilar. Samimiy tilaklarini biz tomonimizdan o'qib eshittirishimizni iltimos qilgan ekanlar. Bizda birozgina hayajonli daqiqalar biz boshladik. Assalomu alaykum. Men uchun, barchamiz uchun qadrli bo'lgan jannatim gulu rayhonim, chiroyligim, mehriga boyim, Munisu mo'tabarim onajonim. Sizni bugungi qarshi olgan yana bir xayrli yoshlaringiz bilan, shukronalik kunlaringiz bilan tabriklayman onajon. Onajon, umringiz ziyoda bo'lsin. Baxtimizga hamisha sog' salomat bo'ling. Sizning borligingiz eng katta boyligimizdir. Alloh sizni doimo o'z panohida asrasin, onajon. Har bir kunda murodingizni hosil, mushkullaringizni oson qilsin, qilgan barcha duolaringizni ijobat aylab, xayr va barakatlarini ziyodasi bilan bersin, onajon. Onajonim, onajonim, siz bor hayotda yashash boshqacha. Sizning mehringizni, issiq taftini his qilib turgan farzandlaringiz eng boy va baxtli insonlarimiz, onajon. Sizning borligingiz eng katta boyligimizdir. Onajonim, onajonim, doimo duolaringiz bilan bizlarga boshsiz, qo'llaringiz biz farzandlaringiz uchun duoda. Hech qolmaydi. Oshkora yetimxona duo qilguvchi, keldingmi bolam deb bag'ir ochib kutib olguvchi, doda shirin so'zli himmatligimiz Mehridaryo onajonim, yaxshiyam borsiz bu dunyoda. Sizning mehringizni takrori yo'q, onajon. Sizni ta'riflamoqlikka bu tillarim ojizlik qiladi, onajon. Bu dunyoda siz bizning eng qadrli insonimizsiz. Bizni hech bir sababsiz tushunguvchi, hech bir sababsiz yaxshi ko'rguvchi, qo'llab-quvvatlaguvchi insonimizsiz, onajon. Ilohim, dunyo turguncha turing. Siz bizning olayotgan nafasimizsiz. Alloh bizni olayotgan nafasimizdan hech qachon ayro qilmasin, chiroyligim, betakrorim, beozorim, beg'uborim, onajonim. Agar bu dunyoda jannat bo'lsa, u ham sizning bag'ringizdir, onajon. Boringizga shukrlar bo'lsin, beg'uborim. Kulish uchun sabab kerak emas. Izlamayman biror bahona. Sizni ko'rib tursam yetar bas. Baxtimga sog' bo'ling, ona. O'ynash uchun qo'shiq kerak emas quvnoq navolar. Qo'ying, nima desa desin odamlar. Bitta alla ayting siz, ona. Nima kerak menga toju taxt, boylik baxtni berolmas ona. Borligingiz o'zi menga baxt, boshimdagi tojimsiz, ona. Deb mana shunday samimiy tilaklarni Marjonaxon onajonlari Muyassarxon opamiz uchun yozib qoldirgan ekanlar. Onajon, qabul qilib olasiz. Yana bir bora loyihamiz nomidan oila a'zolaringiz, qizingiz Marjonaxon nomlaridan sizni maxsus tabriklaymiz. Har doim sog' salomat bo'ling, kuningiz chiroyli o'tsin. Yana bir bora mana shunday hamisha farzandlar hurmat va e'zozlarida, mehru ardoqlarida yana uzoq yillar mazmunli umr, go'zallik qilmoqlikni onajon sizga nasib aylasin. Bugun loyihamiz malikasi siz va siz uchun yaqinlaringiz Marjonaxon tomonlaridan buyurtma qilingan tarona to'lqinlarimizda jarang sochadi. Bayramni yaxshi kayfiyatda o'tkazing, o'zingizni ehtiyot qiling, omon bo'ling, sog' bo'ling. Chiroyli onam
onam bor, yuzlari gul-gul, ko'zlari chiroyli, sochlari uzun. Nimalar qilmadi axir men uchun, ey hayot onamni qaritmay turgin. Menda ham orzular bo'yimdan baland, xohlayman onamni qilishni xursand. Yo'qchilik ozgina beryapti-da pand, ey hayot onamni qaritmay turgin. Ro'zg'orim tashvishi eng katta g'amdur, unisin to'ldirsam bunisi kamdur. Noliganim yo'q, Xudoga hamdur, ey hayot onamni qaritmay turgin. Duolar qilasiz boshimni silab, Xudodan erta kech omadim so'rab, farzandlik haqqimni olguncha to'lab, ey hayot onamni qaritmay turgin. Tug'ilgan kuniga oldim gulmon, cho'ntagimga ko'ylak keldi-da malon. Ishlarimga ozgina kelguncha baror, ey hayot onamni qaritmay turgin. Mehribonim onam havodir yutib, uxlamay o'tiras yo'limni kutib. Men ham nimadur qilib siz uchun, hajga olib boray qo'lingizdan tutib. Ro'zg'orim tashvishi eng katta g'amdur, unisin to'ldirsam bunisi kamdur. Noliganim yo'q, Xudoga hamdur, ey hayot onamni qaritmay turgin. Duolar qilasiz boshimni silab, Xudodan erta kech omadim so'rab, farzandlik haqqimni olguncha to'lab, ey hayot onamni qaritmay turgin. Onajonginam, mehribonginam, onajonginam, mehribonimsiz onam. Onajonginam, mehribonginam, onajonginam, mehribonimsiz onam. Chiroyli onam bor, yuzlari gul-gul, ko'zlari chiroyli, sochlari uzun. Nimalar qilmadi axir men uchun, ey hayot onamni qaritmay turgin. Menda ham orzular bo'yimdan baland, xohlayman onamni qilishni xursand. Yo'qchilik ozgina beryapti-da pand, ey hayot onamni qaritmay turgin. Ro'zg'orim tashvishi eng katta